Hurmatli aka ukalar, shu ko'rib turgan novvochalaring 15 millionga berilmayotgan holat. Do'stlar, assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari, assalomu alaykum, hurmatli Oqtepa uz kanali obunachilari. Barchaga xayrli kun tilagan holda bugungi video obzorlarimizni Farg'ona viloyati, Farg'ona tumani avval chorva bozoridan boshlayapmiz. Bugun 2026-yilning 18-aprel sanasi, hafta kuniga shanba. Barchalaringga shanba tonglari muborak bo'lsin va barakatli bo'lsin. Nimaki niyatda yurgan bo'lsalaring, Alloh niyatlaringga yetkazsin. Hurmatli aka ukalar, buzoqchalar qatoridan bir qator ko'rsatishga harakat qilamiz. Ana shu joyda baraka bo'ldi shekilli. Muhida nechi pul ketdi? Olib chiqilyaptimi? Olib chiqinchi. Qaysi? Oqtepa uz. Oqtepa uz. Hurmatli aka ukalar, bunisi mana 15 millionga bor baraka bo'layotgan holati. Novvoschamizni bo'yi bemalol 1 plusli narsa. Voh. Go'zallari ketdi, go'zallari. 30 millionga oldingizmi aka? Qulluq bo'lsin. Barakasini bersin, olganga, sotganga. Mana. Ko'rishlaring mumkin. Hurmatli aka ukalar. Mo'dan nomer bering. 91lik 123 19 19 telefon raqamiga bog'lansalaring, kimga shunaqa chiroyli narsalar zarur bo'lsa, albatta ukamizda bo'ladi. Novvochalarni bo'yi 90 plus minus atrofi, xudo xolasa. Yaxshi. Sutdan chiqqan yaxshi novvochalar. Shu 3 oylik, 4 oylik narsalar. Gibridimiz nechi pulga bordi aka? 17ga. Bermadingiz. O'zingiz nechi pul narx aytyapsiz? 18 kami bor. 18 million kami bor. Kami bor. Bero'ylar 17 ga. Endi ozgina Mayli. Telefon nomer bering aka. Yo sotib yuborasizmi? Sotib yuboramiz. Sotib yuborasizmi? O'zingiznikimi aka yo olganmisiz? Ha, yaxshi, chiroyli narsa ekan. Gap yo'q. 17 millionga berilgan holat. Oyoqlari, stakan tuyoqlar. Ana buni ham bir so'rab qo'yamiz, sariqda. Lekin bu jicha kattaroq, narigi yoshroq ekan. Azbek aka, hormang. Nechi pulga bordi? 16,5. Bermadingiz. 17 ga beraverasizmi aka? Ko'ramiz endi. Vaziyatga qaraladi. Hamma yo'q. Telefon nomer bering aka. 50lik. 50lik 571 40 22. nechi? 571 40 571 40 22 telefon raqamiga bog'lansalar, akamiz aloqaga chiqadi. Hurmatli do'stlar, bu videomizni ko'rib turgan hozir bitta narsaga guvoh bo'lib qoldim. Terilarga juda yomon anaqa kelibdi. Qurt tushib ketibdi, terilarda baglari sarg'ayib ketibdi. Agar kimda, misol videoni ko'rib turgan aka ukalar, kimda terilar bo'lsa, bir qator ko'rib qo'yinglar, qarab qo'yinglar, dori porisini beringlar. Mana shu ko'rib turgan terilar hammasi sarg'ayib ketibdi, nimasi? Bagi daka-daka bo'lib. Sotildimi aka? Nechi pul bo'ldi? Bu aka biladi, ha. Bilmayman. Siz olib chiqib berdingizmi? Men oldim. Nechi pulga oldingiz? 15. 15 million. Yaxshi. Yaxshi kunlaringizga boqib soting aka. Gap 2 kam 15. Qulluq bo'lsin. Olganga, sotganga Alloh baraka bersin. 14 million 800 ming. Gap yo'q. Ha, bunimiz ham sotiladi. Nechi pul bo'ladi? 100 kam 15. Bu 14 million 900 ming. Mana hurmatli aka, bu 800, bu 900. Ko'ryapsizlar, mana shunaqa novvoschalar. Ha, sal aldaqasi bo'lib qolsa ketdi. Biz davom etamiz. Hurmatli aka ukalar, hurmatli tomoshabinlar, videoga like bosib, kommentariyada o'z fikringizni qoldiring. Xudo xolasa, nima deymiz? Sizlar uchun albatta xizmatdamiz. Mana hali ikkita 15 millionlik sotilgandi egalari. O'sha nomerini qo'yib qo'yganman. Bemalol aloqaga chiqib. Sig'yaptimi? Ha, ha, sig'yapti mana. Bemalol aloqaga chiqib xarid qilishlari mumkin. Juda ham chiroyli mollar. Hammasi xullas 1 plus birli novvochchalar. Nechta qoldi Muhiddin? Bular 1 2 3 4 5 6 7 8 ta. Nechi puldan kami bor endi bularingizni? 15 millionda atrofida puli bo'lsa aloqaga chiqishaversinmi? 5 basi 16,5 dan shu uchovini qilishdi aka. Ha, 16,5 dan qilishdi uchovsini. Zo'r narsalar ekan. Bozoringiz bersin uka. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar shu raqamlarga. Mana arzonchi bolalar. Arzonchi bola oling hoji aka. Nechi puldan? 13 dan kami bor. Podryad. 12 dan ketdi. 12 dan ketdi. Telefon nomer bering. 94lik 703 77 94 telefon raqamiga bog'lansalaring. Ha, ha. Oqtepa o'zidan chiqsalaring 12 milliondan ketdi to'rttasi. Bitta joyga 48 millionga olib qo'ying albatta. Foydasi bor. Sizniki nechi pul? Sizniki 14 million kami bor hoji aka. Kami bor. Telefon nomer bering. 94lik 94lik 750 750 0092. 0092 telefon raqamiga bog'lansalaring. Aloqaga chiqishaveradi. Ko'p ha xullas. Chiroyli narsa. Aloqaga chiqinglar, mollarni xarid qilinglar. Mol mashinani o'rnida bo'lib qoldi. Ha, mashinani o'rnida bo'lib qoldi. Bozoringiz bersin ukam. Sog' bo'ling. Rahmat. Biz davom etamiz. Nechi pul oldi? 26,5 qilib. 27,5 gacha qo'shib bering, berganmi yo'qman deyapman. Jupini. Sanjar akamga. Jupinimi? Ikkovi. Aylanib kelyapsiz endi chiroyli narsalar ekanda. Yomon gapirmayapman aka, aka. Nimaga qo'shinam deyapsiz? Shu chicha qo'shib bering, shu bolani yonida yuzim yorug' bo'lib qoladi deb. Telefon nomer bering aka. 90lik 90lik 272 272 53 42. 53 42 telefon raqamiga bog'lansalaring, hurmatli aka ukalar. Mana ko'chat narsalar. To'g'ri so'zligingiz uchun gapiryapman. Shu chicha qo'shib bering, shu bolalar yonida men sizga da'vo qilaman. Men hozirda 2 oylik o'zimni ko'rsataman, mana shundan mana. 2 oylik. Bo'lsa Ya sutmas, hali haligidan biling. Qani, mo'yam yomon emasda. O'zi aytmoqchimanki, bering. Bu hafta osh yemasiz yemamiz. Choyxonada endi. Meni ham o'rnim bor aka. Choyxonada. Gali gap sizga aytib qo'ydim. Oling. Qo'shing desam, sizlar madad qo'ying. Oling o'sha gap. Lekin bu molni Xullas 27 27,5 atrofida shu savdosi bo'lyapti, pishmayapti. Biz davom etamiz. Nechi pul bo'ldi bu? Nechi pul bo'ldi? 14 bo'ldi. Sotdingizmi? Yana bormi bundan? Ha, sherigi qoldimi? Nechi pul bu? Nechi pul? 15 mi? 15 Kami bor ichi. Telefon nomer bering. 94lik 94 802 802 0033. 0033. Telefon raqamiga bog'langan. Ukamiz aloqaga chiqadi. Bo'ylari bir a? Bir plus. Yaxshi. Nechi pulga toza? 27 ga? Bering aka. Bersiz olib chiqib. Keling, bering endi. Bag'am endi Bering. Bering, qo'shib. Biz davom etamiz. Hurmatli aka ukalar, sal kattaroq novvoshchalarga qadam qo'ydik endi. Mana. Mirzohid aka yechsa bo'ladimi ularni? Yeching aka, xalqqa ko'rsataylik, bu chiroyli aka. Nechi puldan narxlari bularda? 20 milliondan kami bor. Hurmatli aka ukalar, ko'ryapsizlar, novvoshchalarda bo'yi bemalol 1.15 plus xudo xolasa. Chiroyli narsalar mana. Bog' mog'larga, dalalarga ketsa, ne gap yo'q, zo'r. Aka telefon nomer bering ularga. 91lik 113 24 78 telefon raqamiga bog'lansalar, xudo xolasa akamiz aloqaga chiqadi. Dastavkasini qilib beradi. Ola ham chiroyli narsa. Agar ikkisini bitta joyga juplab olsangiz, juda ham go'zal narsalar. Zo'r. Biz davom etamiz. Videolarimizda xato va kamchiliklarimiz bo'lsa, albatta ma'zur tutasizlar. Hurmatli aka ukalar. Biz davom etamiz. Novvoshchi ekan. Narxi nechi pul ekan endi buni? 20-17 qilishdi. 17 millionga, 17 millionga bermadingiz. 20 million narx aytyapsiz. Olganmisiz aka buni? Yana bolaydi, enasi sotib. Ha, enasini, enasi qanaqa buni? Bolaydi 29 ga sotib oldi yana. Katta narsa ekan a? Mana hurmatli aka-ukalar, Novvoshchani zo'ri. Haqiqiy istagan tuyoq, oyoqlari baquvvat narsa ekan. Go'zal. Telefon nomeri bering aka. 33lik 617 44 12 telefon raqamiga bog'lansalar, hurmatli aka-ukalar, agar sotilib ketib qolsa, qilib berasiz aka, mana shunaqasidan. Agar mabodo sotilmay qoladigan bo'lsa, aloqaga chiqishadi, xudo xolasa. Eshik qayerda aka? Quvada. Farg'ona viloyati Quva tumanidan ekan akamiz. Yo'q, yo'q, yo'q. Mana juda ham go'zal narsa. Bo'yi bemalol, ha, 1.10 plus. Qanaqa puli? 17 ga berishmayapti ekan. Bozoringiz bersin aka, sog' bo'ling. Nechi puldan narxlari qoratoylarda? Bermayapsiz. Xullas 16 million, 17 millionlik taraflar bular. Novvoslar. Jupiga bir narsa deyishdimi? 16dan 32 ga bermadingiz. Qo'shilsa berasiz. Novvoshchalarimizni bo'yi o'sha 1.10 plus 15 atrofi. Telefon nomeri bering. 90lik 303 67 67 ikkita 67. Bemalol aloqaga chiqasizlar. Akamiz like bosdi. Ha. Aloqaga chiqasizlar, yeb ichishlari joyida. Garantiyalari bor. Kasal kusallar yo'q, xudo xolasa. Bizdan uchib ketsin kasallar. Ko'pchilik diqqat qilib tashladi bu. Mana. U bu deymiz, baribir o'zimizni jaydari, haqiqiy kurashga to'ymaydigan novvosalar zo'rta, hoji aka. Zo'r. Bu necha pulga boribdi? 16 millionga bermadingiz. Sizdanmi? 16 ga bermadingizmi buni ham? Chiroyli narsa ekan bu ham. Hali ona qonni deb nimasi ham turibdi ekan. Buzoq ekan haqiqatda. Ukam bozoringizni bersin. Biz davom etamiz. Farg'ona avval chorva bozoridamiz. Novvoslarimizni old tarafdan ko'rinishi go'zal. 13,5 millionga sotilgan xonajinimiz. Olganga sotganga barakasini bersin. Bomba semiribdi. 14,5 bo'pti. Biz 13,5 debmiz. 14,5 bo'lgan ekan. Galishda endi bolasi cho'rni po'stiram ekan. Cho'rni po'stiram tog'a bu? Nechi pul narxi? 20 million. Nechi pul qildi bozor? Bermadingiz. Telefon nomeri beraverasizmi? Sotilib ketib qoladi. Yo'qmi, uchramaydimi? Shu bilan shug'ullanasizmi tog'a? Bering nomer. 91lik 125 77 65 telefon raqamiga bog'lansalaring, hurmatli tomoshabinlar, mana tog'amiz shu zot novvos lekin. Mana ko'ryapsizlar. Zot novvos albatta. Cho'rni pestira, galishtemni chachishgan xullas yaxshi mol. Oyoq qo'li joyida. Ko'rishlar. Qaytdiki tog'a bu? Avval. Ha, quvali, quvalisizda o'zida. Mana bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Kim shunaqalarni boqib, foyda qilgan bo'lsa, biladi buni gazini qanaqaligini. Biz davom etamiz. Bozoringiz bersin tog'a. Necha pulga bordi ko'chat? 15,5. Bermadingiz. Chiroyli narsa ekan ammo 15,5 millionlik novvoshchamiz. Ey, irg'ib qo'yma, irg'ib qo'yma. Nomer bering aka, nomer bering. 99lik 9lik 270 270 37 65. 37 65 telefon raqamiga bog'lansalaring, mana akamiz aloqaga chiqadi. Bozoringiz bersin aka. Rahmat. Necha pul bo'pti bu? Necha pul bo'pti? Aka sotildimi bu? Necha pul oldi aka? 18 18 million 100? E gap yo'q. 18 million 100 mingga. Zo'r narsa ekan a, ha? Chiroyli narsa. Oqtepa o'zi aka. Biz davom etamiz, hurmatli aka ukalar. Necha pulga bordi aka bu? 20 ga bermadingiz. Qo'shilsa berasiz. Novvosni bo'yi bemalol 1.15, 20 plus minus atrofi. Kim shunaqa? Ha. Nima deydi? Qirg'iziston paroda, Shvets paroda boqqan bo'lsa biladi. Yaxshi. Telefon nomer bering aka. 91 284 51 68. Raqamimizga bog'laninglar. Shunimiz sotiladi albatta. Уже bo'ynidan yog' baylashni boshlab, xudo xolasa. Gap yo'q. Eslatib o'tamiz. Xudo xolasa kasalliklar tugadi. Biz Farg'ona viloyati Farg'ona tumani avval chorva bozoridamiz. Hoji aka necha pulga bordi bu? 18,5 ga. Bermadingiz. Chiroyli narsa ekan a? Yaxshi. Go'zal ekan, haqiqiy. Katta sigirni bolasi ekan. Mana hurmatli do'stlar, 18,5 millionga berilmayotgan. Hamma yo'g'i joyida. Nimaga shuni puli bo'lsa 18,5 gacha qo'shib olsa bo'ladi-yu. Mana bo'ylari bemalol 1.15 plus minus atrofi. Novvosimiz idealniy darajada. Haqiqiy. O'zim ham ishqiboz bo'ldim. Qani endi pullar bo'lsa tas-tas aytib olib tashlasa. Mashina olmasdan, ha? Uzr hoji. Mashina olmasdan mana shunaqasidan 4 ta baylab olsangiz hoji buva maza qilasiz. Telefon nomer bering. 88 88lik 949 949 1992. 1992 telefon raqamiga bog'lansalaring, xudo xolasa sotilib ketsa avvalambor. Agar mabodo sotilmay qoladigan bo'lsa, aloqaga chiqib, xudo xolasa olishlari mumkin. Haqiqatan ham chiroyli narsa ekan novvosimiz. Go'zal. Necha oylik bor mana shu? Hali yoshiga to'lgan yo'q. To'g'ri, to'g'ri, to'g'ri. Yoshiga to'lmabdi hali. Chiroyli narsa. Nima deymiz? Chorvalarimizga Alloh baraka bersin. Biz davom etamiz. Necha pulga bordi Oqtoy aka? Oldi bahosi 21. 20 million 500 ming beryapti. Savdo bo'lyapti aka o'sha. Savdo bo'ldi. 20,5 millionga. 2 million bo'lgan, o'ni akalar. Xullas 20 millionda tepasida savdo bo'lyapti, berilmayotgan holati. Novvosimiz endi olasan, boqasan, so'yasan, sotasan degan variant. Haqiqiy. Chiroyli narsa. Gap yo'q. Mana shu 2 marta cho'miladi-yu. Haqiqiy bo'kirib yuboradi. Zo'r. Molimizni bo'yi bemalol 1.20 ga totadi, xudo xolasa. Necha pul narx aytyapsiz o'zingiz? 25 million narx aytyapti. 25 million kami bor. Bormi aka bunaqalardan yana? Bor. Telefon nomer bering. 91 128 27 73 akaga aloqaga chiqasizlar, xudo xolasa shu novvosimiz albatta sotiladi. Juda ham chiroyli narsa. Qulog'i ham kichkina ekanmi? O'ziga yarashgan. Gap yo'q. Biz davom etamiz. Albatta, bunaqa videolarni yo'qotmaslik uchun shunaqalardan ko'rmoqchimisiz? Bizi kanalga obuna tugmalarini bosinglar, albatta shunaqalardan ko'rishga muyassar bo'lasizlar. Avval chorva bozorida sementallar qatorida. Necha pulga bordi bu? 36 ga bordi hoji aka. Bermadingiz. Deyapman, kami bor. Qaytdiki? Marg'ilondiki. Juda ham chiroyli narsa. 36 ga berilmayotgan holat. Bo'yi bemalol 1.25-30 plus minus atrofi. Juda ham nima deydi? Haqiqiy to'lgan holati. Go'zal. Uruqqa oladigan aka ukalar, bemalol olaveringlar. Men o'zim ham ko'ryapman. Mana shu holat. Chiroyli narsa xullas. Telefon nomer bering. 94 365 94 365 84 84. 84 84 telefon raqamiga bog'laninglar. Ukamiz aloqaga chiqadi. O'sha dumba solishni boshlabdi janob. Mana. Mana do'stlar. Ko'ryapsizlar. Bag'da savdo boshlanib ketdi. Ish qora bo'lsa kerak. Sotilib ketib qolsa qilib berasiz? Sotilib ketib qolsa bilamiz, to'g'ri. Gap yo'q. Shu ko'rib turgan mana novvoslaring 20 million 200 mingga baraka bo'lyapti. Realni holati. Ha, o'sha ozginasini aka bo'lma, aka gapirib qo'y, mana eshitdim emasmi? 20 million 300 20 million 300 mingga chiqdi, berilmayapti. Aka, desa o'ylayman ham, xudogar inson. Qorni ham chiqmagansa, silus yegan, silus yegan deyapti. Endi meni hozir sinaydi, to'g'rimi? Pulini olib qolaman demay qorni chiqmagan deydi. Uyga olib borib yetdi. Ha, yeb ichini sinab, misol 400. Bering aka. Barbar. Bor baraka. Ha, shu dardingiz bor ekan aka. Shu dardingiz bor ekan. Shuni gaplayman deb turdim, bor. Anvar aka, rozimisiz? Rozi. Bor. Gap yo'q. Avval chorva bozorida novvosimiz 20 million 400 mingga baraka bo'ldi. Olganga sotganga Alloh baraka bersin. 10 million. Dollarimiz bor. Gap yo'q. Nech pul bo'ldi bu aka? 22 qulluq bo'lsin. Oldingizmi? Zo'r. 22 millionga. Nech pulga boryapti? Nech pul? Nech pul qildingiz to? 23 millionga deyapti. 23,5 berdim. Yo'q, agar xo'p desa yaxshi. 23,5 millionlik mol. Bu nech pulga bordi Ro'za aka? 20 million. 20 millionga bermayapsiz. Nech pul bo'ldi shvez? 26 million. Qulluq bo'lsin, zo'r. Gap yo'q. 26 millionga. Zot novvosimiz, hurmatli aka ukalar, avval chorva bozorida. Zo'r. Nech pulga bordi qizlar? 21 ga. Salom. Zo'r. Xullas, avval chorva bozoriga kelinglar, boqmalarni olinglar. Nima deymiz? Videomiz davomida like va podpiskani bosinglar, biz kiritgan videolarni muntazam ravishda birinchilardan bo'lib ko'rishga muyassar bo'lasizlar. Nech puldanga bordi bular? Nech pul? 27 dan kami bor. 22 dan hammasi bitta joyga ketdi aka. 23 dan ketdimi? 23,5 dan hammasi bitta joyga ketdi. Ha, qilishyaptimi? Bo'lmasa 24 dan ketdi. 24 dan vodiy bo'ylab. Telefon nomer bering. 90 834 83 93. Akalar telefon raqamiga bog'laninglar. Ko'chatlar albatta shu akalarda bo'ladi. Novvoslar gap yo'q. Novvoslar bo'ylari bemalol 1.25 plus minusli novvoslar. Shuni olib borib boqishni boshlab yuborasizlar. Hurmatli do'stlar, nima deymiz? Biz Farg'ona avval chorva bozoridan bugungi video abzorlarimizni yakunlash arafasidamiz. Videolarimiz yoqsa albatta mehnatimizni qadrlagan holda bittadan like tugmachalarini bosib qo'yasizlar. Hurmatli aka ukalar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Nech puldan kirdi aka bular? 29,5. Jupi 29,5 dan 59 ga. Telefon nomer bering aka. 95lik 95lik 835 835 70 76. 70 76. Qassob akalar ham aloqaga chiqishaversinmi aka? Yaxshi oladiganlar ha, mana hurmatli aka ukalar, olib yana boqsa ham bo'ladi, yo'q. Menga mana shunaqalardan keladigan aka ukalar, bas chiqib qoladi akalar. 20 tadan bittasi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, kanalimizda qo'yinglar. Aka, bozoringiz bersin.